Alpomish Media taqdim etadi. Assalomu alaykum, kulgu ixlosmandlari. 30-noyabr soat 19:00 da Xalqlar do'stligi san'at saroyida Kaminai Kamtarin Mahfuza Sherboyevaning qiziqchi qiz kulgusi deb nomlangan yakkaxon konsertimga lutfan taklif qilamiz. Bir dona erkak qolgan, u ham urug'likka. Konsert mehmonlari Bahodir Xo'jayev hamda Lady Show qizlari. İltimos kelinglar, kelmasanglar boru. Bir o'zim qo'rqaman. Birga-birga kulishamiz. 30 noyabrda ko'rishguncha omon bo'linglar.